Kuni kecha Demokratiya va Inson huquqlari instituti va O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi Surxondaryo viloyati hududiy bo'linmasi tashabbusi bilan AQSh taraqqiyot agentligining ko'magida O'zbekiston Respublikasida jamoatchilik kengashlari huquqiy asoslari va xalqaro tajriba mavzusida davra suhbati tashkil etildi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi huzuridagi jamoatchilik kengashi raisi Fozuljon Otaxonov, Demokratiya va Inson huquqlari instituti Respublika jamoat birlashmasi direktori Sayyora Hajjayevalar jamoatchilik kengashlarining asosiy vazifalari, amalga oshirish shakllari, faoliyat samaradorligini oshirish hamda bu boradagi muammolar to'g'risida fikr-mulohazalar bildirishdi. Darhaqiqat jamiyat va mamlakat ravnaqi uning ishtirokchilari harakati bilan amalga oshadi. Bu jarayonda esa jamoatchilik nazorati alohida o'rin tutadi. Hozirgi paytda mana jamoatchilik nazoratini amalga oshirishni kengash saviy asoslari yangi tahrirda qabul qilingan konstitutsiyamizni bir qator moddalarida o'zining ifodasini topgan. Shulardan eng asosiylaridan bittasi bu jamoatchilik nazoratining subyekti bo'lgan fuqarolik jamiyati institutlari, bu nodavlat notijorat tashkilotlar, fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlari, ommaviy axborot vositalari, eng asosiysi fuqarolarimiz jamoatchilik nazoratini subyekti ekanligi belgilab qo'yilganligi. Ikkinchidan, mana hozirgi paytda atrof muhitni ifloslanishi, ekologik huquqlarimiz masalasida keladigan bo'lsak, konstitutsiyaning 49-chi moddasida shu ekologik huquqlarni ta'minlash ma'nosida shaharsozlik sohasidagi jamoatchilik nazoratini amalga oshirish, uni mexanizmi ham hatto ko'rsatilganki, shaharsozlik loyihalarini ishlab chiqish jarayonida o'sha loyihalarni ko'rib chiqish jamoatchilik fikrini olinishi kerak degan norma konstitutsiyada belgilab qo'yildi. Uchinchisi, bu xalqimizni jamoatchilik nazoratini subyektlarini mana shu respublika byudjeti bo'ladi, mahalliy byudjetlarni shakllantirish jarayonidan boshlab uni ijrosi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirish ham konstitutsiyada belgilab qo'yilgan. Endi shularni amalga oshiradigan subyektlardan bittasi bu nodavlat notijorat tashkilotlar ishtirokida tuziladigan davlat organlari huzuridagi jamoatchilik kengashlari bo'lib hisoblanadi. Jamoatchilik kengashlari o'zi hozirgi amaldagi qonunchilik hujjatlariga, qonunchilik talablariga muvofiq ularni a'zolarini 50%dan kam bo'lmagan holda nodavlat tashkilotlarining vakillari bo'lishi kerak. Ommaviy axborot vositalarining vakillari unda ishtirok etishi kerak. Keyin agar davlat organlarini o'zidan bo'ladigan bo'lsa ham unda ishlab ketgan shu sohaning yetuk mutaxassisi bo'lgan faxriylar ishtirok etishi nazarda tutilyapti. Mana shuni ham muhokama qilib, uni mexanizmini yuritib yuborishimiz kerak. Eng asosiysi mana shuni amalga oshirish yo'llarini ham birgalikda, hamfikrlikda davra suhbati deyishimizdan sababli ham davra suhbatida ishtirokchilarining fikr-mulohazalari qadrli, ularni e'tiborga olgan holda umumiy bir xulosaga kelgan holda shu jamoatchilik kengashlari faoliyatini yanada jonlantirishni oldimizga qo'yib qo'yganmiz. Mamlakatimizda fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari qonunchilikda belgilangan tartibda ro'yxatga olingan nodavlat notijorat tashkilotlari ommaviy axborot vositalari jamoatchilik nazorati subyektlari hisoblanadi. Jamoatchilik nazorati jamoatchilik kengashlari, komissiyalari va boshqa jamoatchilik tashkiliy tuzilmalari tomonidan ham qonunchilikka muvofiq amalga oshirilishi mumkin. Tadbir ishtirokchilariga hokimliklari huzuridagi jamoatchilik kengashlari, huquqiy asoslari va faoliyat yo'nalishlari deb nomlangan amaliy qo'llanma tarqatildi. Mana bunaqa seminarlarning foydasi shundan iboratki, bular yana bir bor bizlarga motivatsiya berib, mana shu hokimliklar tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonlari, qarorlari, prezident qarorlari bilan tasdiqlangan davlat dasturlarining o'z vaqtida va sifatli ijrosi ustidan jamoatchilik nazoratini olib borishimizga yana bir bor bizlarni zimmamizga juda katta vazifa yuklaydi. Endi bu jamoatchilik kengashlari haqida gapiradigan bo'lsak, man buyuk bobokalonimiz Amir Temurning o'sha davlatchiligi davrida mana shu kengashlarning faoliyatiga katta e'tibor berilganiga urg'u bermoqchiman. Agar Temur tuzuklariga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bobomiz Amir Temur shunday deganlar: man bir har bir qarorni qabul qilishdan oldin kengash a'zolarining fikrlarini olib qarorlar qabul qilishga erishdim. Mana shuning hisobiga mening davlatimda saltanatimning bu chekkasidan ikkinchi chekkasigacha bir hovuch oltinni olib borishda ham hech qanday
xavf-xatar bo'lmadi va xalqim mana mandan shu jihatlarim uchun ham rozi bo'lib men chorlagan yo'nalishlarda faoliyat yurtdilar deb g'ururlanib aytadilar. Shuning uchun men o'ylaymanki, mana shunday davr keldi, jamoatchilik kengashlarining faoliyatini jonlantirishimiz kerak. Bu ishda biz deputatlar, xalq deputatlari, viloyat hamda shahar tuman kengashlarida mana shu jamoatchilik kengashlari tomonidan aniqlangan kamchiliklarni muhokama qilishimiz kerak. Bu kamchiliklarga yo'l qo'ygan davlat idoralari mulozimlariga, bo'lim boshliqlari, boshqaruv boshqalariga juda qattiq choralar ko'rish bo'yicha biz viloyat kengashi raisiga takliflar berib borishimiz kerak bo'ladi. Tadbir doirasida ishtirokchilar o'rtasida O'zbekiston jamoatchilik nazoratini amalga oshirish va ijtimoiy huquqiy islohotlarni amalga oshirishda nodavlat notijorat tashkilotlarining o'rni mavzusida so'rovnoma o'tkazildi. Buning natijasida institut jamoatchilik kengashlari faoliyatini takomillashtirish bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqilishi belgilandi. Davra suhbati so'ngida qatnashchilarning fikr-mulohazalari tinglanib, ular o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi.